Hurmatli er, qaro er, xotiningizni tashlab ketib qolibsiz o'ynashingizni oldiga. Pulingiz bor, hozir sizga qaryapti o'ynashingiz. Pulingiz bo'lmasa, ko'zingizga tepadi. Keyin xotiningiz boshqasiga tegib ketgan bo'ladi. Keyin ko'chalarda qolib ketgan bo'lasiz, xoru zor bo'lib, мусорка larni tutib ovqat yeysiz, бомж bo'lib qolasiz keyin. Xotiningizdan to'rtta bolangiz bor ekan, to'rtta o'g'il, bitta dona qiz tug'mading deb o'ynashingizga ketib qolibsiz. O'ynashingiz ham bitta qiz tug'ibdida, hozir endi yashayotgan ekansiz. Ertaga pulingiz qolmasa, а так pulingiz ko'p ekan, millioner ekansiz, lekin iflos erkak ekansiz. Tez qursin sizni. Xoru zor bo'lib kelasiz baribir ham xotiningiz oldiga. Chunki to'rtta o'g'il, to'rtta kelin keladi. O'ynashingiz yosh qiz ekan. Va ertaga sizdan zo'rlarni topib olsa, man degan millioner oligarxlarni topib olsa, bor xotiningni oldiga, bolalaringni oldiga deydi. Xudo xohlasa. Xotiningiz shu kunlarni kutib yashar ekan, palonchi gap egasini topadi. Ey aynaning sizda. O'ziga o'zingiz do'zaxlarni tayinlab qo'yibsiz narigi dunyoda. To'rtta bolani tashlab, xotin tashlab o'ynashingizga ketib qolibsiz. Xotiningiz bolalarga pul bering, kiyim kechak oling, oyog'iga narsa oling, bahor kelyapti desa, bir so'm pulim yo'q, qo'lingdan kelganini qil deb ketyapsiz. Hatto pulingiz дофига bo'lishi ekan. Ko'zlaringiz ko'r bo'lib turib to'lsin. Palonchi aka, men otingizni ham aytolmayman. Qarindosh urug'laringiz bilib qolmasin deyman-de. Xotiningiz tayinladilar. Otini ham aytmay betidan buzilsa erimni dedi. Insof bersin, erkaklar, pulinglar ko'paysa, xotininglarni tashlab ketmanglar, jonalarim. Xotinlaringni sevinglar, bola chaqanglar bor-ku. Ko'chadagilarga ishonavermanglar. Hayot go'zal, jonalarim. Maza qilib yashayapmiz. Lekin insof bermas ekanda bu erkak kishi ozgina puli ko'payib qolsa, сразу ko'chaga ketib qolarkan. Mayli, mayli. Manam edim, saningdek sanam bo'lasan, maningdek bo'lasizda keyin siz ham xudo xohlasa. Ko'chada yurib, ko'zlaringiz ko'r bo'lib, quloqlaringiz kar bo'lib, hassaga tayanib, paketni ochib olib, gadoychilik qilib yurasiz oxirida qariganingizda. Xotiningiz kechirmayman deyapti. Так что hozir kelib oling. Bo'lmasam kechirmas ekansiz. Xor bo'lib ko'chada qolib ketasiz. Qarg'avatda teskari potoq qilayotgan ekan xotiningiz. O'ynaysiz, vaqtinchalik o'ynaysiz. Artist qursin yoki battar bo'ling.